Aha, aha. Mana bokschi o'g'lingiz ko'ryapsizmi dadasi? Bokschini mushlaydi Mustafa. Ko'rsat. Ko'rsat. Ochgan mana bunday. Olib kelgin. Bu osilib yotibdi faqat. Nima chog'riydi. Ya mana tutdi, qizarib qopti уже. Qizarib boshlabdi. Uni opang uzib oldi boyagina. Mana atirgulimiz ochilaman deb qoldi. Mustafada bittasi, ayamda bittasi. Mana chintoningiz hamma narsani uzib tashlayapti. Nazvoylarimiz ham ancha shig'illab chiqib qoldi. Ko'katlar ham, daraxtlar bariga ancha kattarib qoldi. Xo'p. Mana nima? Qanday gul bo'lsa? Bu rayhon. Rayhon. Ay, ay. Bunday. Endi o't yulib, o'tni tozalayotgandim mana bu yerdan. Ozroq ozroq tepsam, bu hafta nasib bo'lsa dadasi pomidor ekamiz debman. Mana katta tarvuz bor edi. Ha. Men pipillog'im qalaymi? Dada de o'lim. Bittini. Biri. Uni ber. Olmaydi endi bo'ldi. Ay yana bitta tut. Bugun bizga mazza bo'ladimi? Mazza bo'ladi. Malika ustiga kiyim kiyib chiq.